Xabaringiz bor, joriy yilning 23-mart kuni davlatimiz rahbari tomonidan ma'muriy jarimalarni to'lashda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish hamda sohada korrupsion omillarni bartaraf etish chora-tadbirlari to'g'risida 99-son qarori tasdiqlangan edi. Unga ko'ra yo'l harakati xavfsizligi xizmat sohasida 2023-yilning 1-may kunidan boshlab ma'muriy huquqbuzarliklar bo'yicha qo'llanilgan jarimani ixtiyoriy to'lash tizimi yanada soddalashtirildi. Ya'ni huquqbuzar unga jarima solish to'g'risidagi qaror topshirilgan kundan boshlab 15 kun ichida jarima miqdorining 50%ini 30 kun ichida 70%ini ixtiyoriy ravishda to'lagan taqdirda u jarimaning qolgan qismini to'lashdan ozod qilinishi ko'zda tutilgan. Mazkur tartib sud qaroriga asosan qo'llaniladigan jarimalarga nisbatan ham tatbiq etilishi belgilangan.